Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Sangardak sharsharasiga sayohat qilamiz. Ya'ni Surxondaryoda o'zimizning viloyatimizda joylashgan Sangardak sharsharasiga sayohat qilamiz. Qanday boshladik? Mana bu Surxondaryo viloyatida joylashgan Sangardak sharsharasiga keldik. Hozir fevral oyi. Sel boshlangan, endi boshlangan paytlar. Vaqti mana suv loyihalarini boqayapti. Qani bir aylana chiqamiz. Hozir ancha suv kam, yozga borib suv ko'payadi sharsharaga ham. Mana bu sayohatchilar uchun dam olib o'tiradigan joylar. Mana bu ziyorat joyi. Sayohatchilar kelib Qur'on tilovat qilib chiqishadi. Hali bor, ozroq qorlar bor tog'larda. Bu yerlardan ham suv chiqadi bahorda. Hozircha suv kam. Juda ham kam hozir.
Judayam chiroyli manzara. Ayniqsa yozgi undan ham chiroyli bo'lib ketadi deyaqlar.